Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Bugun biz turizmologiya fani doirasida navbatdagi mavzu turizmda ekologiya nomli mavzuni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzuni biz demak quyidagi rejalar orqali ko'rib chiqamiz. Ekologik muammolar va turizmni rivojlantirish. Turizmni ekologik madaniyatni shakllantirish omili sifatida va ekologiyada turistik axloq kodeksi rejalari orqali demak turizmda ekologiya mavzusini o'rganamiz. Demak, barqaror rivojlanish qoidasi bu dunyoni rivojlanish va atrof muhit muhofazasi o'zaro bog'langan va ajralmasdir deb ta'rif beradi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030 yil barqaror rivojlanish kun tartibining 17 jihati ko'rsatib o'tilgan va barqaror rivojlanishning maqsadi bunda dunyoda iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik vaziyatni har tomonlama rivojlantirish uchun, yaxshilash uchun butun insoniyatni hayot tarzini yaxshilash, turmush farovonligini oshirishda adolatli jamiyat qurishga qaratilgan global chaqiriqdir. Va mana shunda dunyoni rivojlanish va atrof muhitni muhofazasi o'zaro bog'langan va ajralmasdir deb ma'lumot beriladi. Albatta, har bir rivojlanish albatta atrof muhitga ta'siri bo'ladi. Har qanday jihatdan rivojlanish atrof muhitga ta'siri bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu ta'sirni salbiy ta'sirni minimallashtirish asosiy bizning maqsadimiz, dunyoda aholining barchaning maqsadiga aylangan. Ekologiya so'zi yunoncha so'z bo'lib, oikos uy, yashash joyi, logos fan degan ma'noni bildiradi. Uy, yashash joyi haqidagi fan degan lug'aviy ma'noga ega. Ekologiya atamasini fanga 19-asrda nemis olimi Gekel tomonidan kiritilgan va ekologiya bu tabiiy muhitning tirik organizmlarga ta'siri va ular o'rtasidagi munosabatlardir deb ta'riflangan. Ekologik muammo deganda insonni tabiatga ko'rsatayotgan ta'sir bilan bog'liq holda tabiatni insonga aks ta'siri, ya'ni uning iqtisodiyotga, hayotga, xo'jalik ahamiyatiga, turmush tarziga, tabiiy hodisalar bilan bog'liq har qanday hodisalar tushuniladi. Ya'ni inson qanaqa faoliyat bilan shug'ullanmasin, bu iqtisodiy yoki masalan ijtimoiy yoki boshqa qanaqadir sohaga tegishli faoliyat bo'lmasin, albatta uni ta'siri atrof muhitga ma'lum bir ta'sirga ega. Mana shu atrof muhitga ta'siri bilan bog'liq holda tabiatning insonga aks ta'siri, ya'ni uning o'sha insonni hayotida barcha jarayonlarda tabiiy hodisalar bilan bog'liq holda aks ta'siri tushuniladi. Ekologik muammo deganda ular hozirgi kunda global iqlim o'zgarishi yoki hayvonlarning yalpi ko'chib ketishi yoki qanaqadir yashil o'rmonlarni kamayib borishi yoki cho'l hududlar, qurg'oqchil hududlarning kengayib borishi kabi ko'rinishlarda tabiatdagi muvozanatning buzilishi oqibatida turli miqyosdagi ekologik muammolar shakllanmoqda. Insoniyatning kelajagi ekologik muammo bilan bevosita bog'liq. Jamiyat tarixida qancha dramatik bo'lishiga qaramasdan hech qachon bunday keng ko'lamli, ko'p qirrali va hal qilish qiyin bo'lgan vazifa bo'lmagan. Haqiqatdan ham hozirgi kunda global ekologik muammolar deb sanab beradigan bo'lsak agar, har bir ekologik muammoni yechimi judayam nima deydilar, yechimi juda qiyin, hozirgi kunda judayam qiyin va hal qilishi murakkab, mushkul. Ekologiya, ishlab chiqarish, iqtisodiyot, sog'liqni saqlash yoki atrof muhitni boshqarish, siyosat, milliy va inson xavfsizligini, an'anaviy hayotiy masalalarni o'zaro bog'laydi va insonning moddiy va ma'naviy manfaatlari namoyon bo'lishini birlashtiradi. Albatta, hozirgi har bitta faoliyatda ekologik iz qolyapti va mana shu qanaqa sog'liqni saqlash bo'lmasin, atrof muhitni yoki siyosat yoki umuman inson xavfsizligi va hokazo sohalar bo'lmasin, hammasida albatta ekologik muammolar hammasini ostida mavjud. Ekologik ta'lim-tarbiyaning asosiy vazifa maqsadlari insonni tabiat bilan va unda sodir bo'layotgan voqeliklar bilan qiziqtirish, inson tabiat o'rtasidagi muammolarni kelib chiqish sabablarini anglash, shularni tushuntirish va ularni kelib chiqishini oldini olish, ularni yechimini topish, chora-tadbirlarni topish, yetarli ekologik bilimga ega bo'lgan holda atrof muhitni muhofaza qilish mumkin bo'ladi.
hozirgi kunda mavjud global ekologik muammolarimizni kamaytirish uchun, yana yangi ekologik muammolarni oldini olish uchun biz ekologik ta'lim-tarbiyaga alohida e'tibor qaratyapmiz. Zamonaviy ekologik ta'lim tizimi bu 21-asr texnologiyalari, innovatsion yondashuv va global ekologik chaqiriqlar asosida qurilgan kompleks ta'lim tizimidir. U quyidagi muhim yo'nalishlarga ega. Birinchisi multidistsiplinar yondashuv bo'lib, aynan multidistsiplinar yondashuvning mohiyati bu ekologik ta'lim tizimini shakllantirishda faqatgina bir tabiat bilan bog'liq bo'lgan fanlar orqali yondashish emas, balki keng qamrovda ekologik ta'limni berishdan ham iqtisodiy, ham sotsiologik, psixologik, geografik, turli qirralar, turli yo'nalishlar, bir qancha qator fanlarni birlashtirgan holatda kompleks yondashuvni talab qiladi. Mana shu fanlarni ta'limini bergan asosida ekologik ta'limni shakllantirish multidistsiplinar yondashuvni tavsiflaydi. Keyingi yo'nalishimiz bu barqaror rivojlanish maqsadlari bilan integratsiya. Albatta, hozir mavzumiz boshida ham ta'kidlab o'tdik. Demak, Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030-yil barqaror rivojlanish kun tartibi uning 17 ta yo'nalishini ko'rsatib o'tgan va ana shu 17 ta yo'nalishdan asosiy yo'nalish, ularning asosini ekologik ta'limga asoslangan holatda shakllantirish turadi va mana shu barqaror rivojlanish maqsadlari bilan integratsiyani talab etadi. Keyingisi innovatsion texnologiyalar zamonaviy ekologik ta'lim tizimini asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi va innovatsion texnologiyalar hozirgi kunda demak 21-asrning asosiy demak shakllanayotgan yangi texnologiyalar, ular bo'lishi mumkin, masalan, sun'iy intellektlar orqali ta'limlarni shakllantirish yoki masalan turli zamonaviy ta'lim modellari orqali innovatsion texnologiyalar yo'nalishlarini shakllantirish. Ular bo'lishi mumkin, masalan, turli eco-schools dasturlari yoki amaliy loyiha asosida o'qitish texnologiyalari. Bular ham innovatsion texnologiyalar asosida ekologik ta'lim tizimi, zamonaviy ekologik ta'lim tizimini shakllantirish yo'nalishlari sanaladi. Hozirgi zamonaviy ekologik ta'lim tizimida yana sun'iy intellektdan foydalanish, turli yuqori darajadagi texnologiyalarga ega bo'lgan laboratoriyalarda ekologik ta'limlarni shakllantirish, va hokazo, demak, virtual realliklarda mana shu o'tmish, ayni paytdagi holat va kelajakdagi holatlarni taqqoslash imkoniyatiga ega bo'lish, bularning hammasi zamonaviy ekologik ta'lim tizimining yo'nalishlariga misollar bo'ladi. Innovatsion texnologiyalar orqali yo'nalishlarga misol qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ekologik madaniyat ham hozirgi kunda alohida ahamiyatga ega. Bu ekologik madaniyat bu tabiat haqidagi bilim, ong, idrok, savodxonlik, intellektual salohiyat, uni amalga qo'llay bilish faoliyati, atrof muhitga nisbatan faoliyatning yuksak ko'rsatkichi, ongli va mas'uliyatli yondashuvdir. Ekologik madaniyat mavjud bo'lsagina insonda u qanday faoliyatlar shug'ullanmasin, jumladan turistik faoliyat, turistik sayohatlarni amalga oshirganda ham uning ekologik izi, eko izi, footprint deymiz-ku, shunaqa tushuncha bor. Footprint bu har bir faoliyatni ekologik izida qolishi. Demak, mana shu ekologik izi minimal darajada kichik zararlarda yoki umuman zarar ko'rsatmagan holatda shakllantirilishini nazarda tutadi. Ekoturizm hozirgi vaqtda ekologik turizm atamasi keng tarqalmoqda va bu tabiat va madaniyat qadriyatlarini uyg'unligini rag'batlantirish mumkin bo'lgan jamiyatning haqiqiy hodisasini anglatadi. Ekoturizm bu tabiat muhitida amalga oshiriladigan, atrof muhitni muhofaza qilish va mahalliy jamiyatlarning farovonligini ta'minlashga qaratilgan mas'uliyatli sayohat turidir. Sodda qilib aytganda, demak, ekologik turizm bu atrof muhitga zarar yetkazmagan holatda, tabiatga zarar yetkazmagan holatda sayohatni tashkil qilishni nazarda tutadi. Har qanaqa tabiatga amalga oshirilgan sayohat ekoturizm deb nomlashimiz qiyin. Albatta,
Mana shu sayohatlarning orasida tabiatga oqilona munosabatda bo'lgan holatda, zarar yetkazmagan holatda, aksincha tabiatga qanaqadir foydasi tekkan holatda sayohatlarni shakllantirishni biz ekoturizm deb nomlaymiz. Turizm sanoatlashgan bo'lib, uni ekologik toza yo'nalishda yo'naltirish bo'yicha harakatlarni birlashtirish muammosi paydo bo'lmoqda. Va turizm bo'yicha Gaaga deklaratsiyasi 1989-yilda qabul qilingan deklaratsiya tamoyillarida qayd etilgan va tabiiy, madaniy va insoniy muhit turizmni rivojlantirishning asosiy shartidir deb aytilgan. Turizmni oqilona tashkil etish tabiiy landshaftlar, madaniy merosni muhofaza qilish, turmush darajasini oshirishga yetaklaydi. Va ekologik turning mohiyati quyidagicha ifodalanadi. Ekotizimlar yaxlitligini buzmagan holda ma'lum bir hududning tabiiy, madaniy va etnografik xususiyatlari haqida tasavvurga ega bo'lish uchun tabiatga nisbatan sayohat qilishda ifodalanadi. Demak, har bitta sayohatimiz, har bitta turistik sayohatlarni hammasini ham zamirida ma'lum bir maqsadda o'zini istiqomat qiladigan hududdan farqli hududda sayohatlarni amalga oshirishni nazarda tutadi va mana shu qaysidir maqsadga yo'naltirilgan uni natijasida turistik sayohat natijasida qaysidir maqsadga yo'naltirilgan faoliyati sayohatini natijasida uni o'sha doiradagi, masalan deylik, madaniy turizm bo'lsa madaniy yodgorliklar yoki o'sha hududni madaniyati haqidagi dunyoqarashi, turistning dunyoqarashi kengayadi va ekologik demak turlarning natijasida esa mana shu turistlarning demak atrof muhitga zarar yetkazmagan holatda o'sha hududning tabiiy, madaniy, etnografik xususiyatlarini o'rganish, ular haqidagi dunyoqarashini kengaytirishga bilan bog'liq bo'lgan tabiatda amalga oshirilgan sayohatni nazarda tutar ekan. Demak, zamonaviy ekologik turizm haqida ham gapiradigan bo'lsak, har doim ham bu jismoniy tayyorgarlikka ega odamlar uchun shakllantirilgan yoki masalan shunchaki ryukzaklar bilan amalga oshirilgan sayohat deb qarashimiz uncha ham o'rinli emas. Atrof muhit uchun zararsiz bo'lishi kerak sayohat, yuqorida aytib o'tganimizdek, va shu bilan birga ekologik transportlardan foydalangan holatda sayohatlarni amalga oshirish kerak. Ya'ni ekologik transport degani hozirgi kunda yashil transport ham deb aytishimiz mumkin. Ekologiyaga zarari minimal bo'lgan yoki zarar yetkazmagan holatdagi sayohatlar nazarda tutiladi. Ular velosipedlar, motorli qayiqlar, paraplanlar kabi transport vositalaridan foydalanish orqali amalga oshiriladi. Asosiy muammo bu dam olish joylarini tashkil etish. Ya'ni dam olish joylarida ovqat tayyorlash, masalan, hojatxonalar va boshqa ehtiyojlarni qondirish borasida qulayliklarni shakllantirish, bular hammasi demak tabiatga zarar yetkazmagan holatda shakllantirish bu muhim asosiy masala hisoblanadi. Turizmning global axloq kodeksi 1999-yil 1-oktyabrda Chilining Santyago shahrida demak Jahon sayyohlik tashkiloti keng yo'rinlarda JST deb fikr keladi qisqartmada. Jahon sayyohlik tashkilotining bosh assambleyasining 13-sessiyasida qabul qilingan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish bo'yicha komissiyasi 1999-yil aprel oyida Nyu-Yorkda bo'lib o'tgan sessiyasida ushbu kodeksning, ya'ni o'sha global axloq kodeksining konsepsiyasini ma'qullaydi va Jahon sayyohlik tashkilotida uni xususiy sektor, nodavlat va mehnat tashkilotlarining qo'shimcha takliflar bilan boyitishni taklif qiladi. Kodeksda 70 dan ortiq demak Jahon sayyohlik tashkilotiga a'zo davlatlar, turli tashkilotlardan yozma izohlar bilan a'zolar mavjud. Turizm uchun global axloq kodeksi 10 ta moddadan iborat. Birinchi moddasi turizmni xalqlar va jamiyatlar o'rtasida o'zaro tushunish va hurmatga qo'shgan hissasi. Albatta, turizm bu aynan o'sha ijtimoiy nuqtai nazardan xalqlar va jamiyatlar aro o'zaro tushunish, madaniyatlar aro o'zaro bog'liqlikni shakllantiradi va turistning bu boradagi dunyoqarashini kengaytirishga xizmat qiladi. Keyingi moddasi bu turizmni individual va jamoaviy takomillashtirish omilidir.
Va navbatdagisi turizm barqaror rivojlanishi omili. Bu ham aynan o'sha ekologik nuqtai nazardan yondashgan holatda tavsiflanadi. Keyingisi turizm insoniyatning madaniy merosidan foydalanadigan va uni boyitishga hissa qo'shadigan sohadir. Albatta, insoniyatning madaniy merosidan foydalanadigan, uni boyitishga qo'shadigan soha deb izohi har bitta aytib o'tganimizdek har bitta hududni madaniy merosi mavjud va sayohatni amalga oshirar ekansiz, har bitta hududni o'ziga xos o'sha madaniy meros bilan tanishasiz va uni demak urf odatlarini o'rganasiz, kuzatasiz va o'zizni davlatingizda mavjud bo'lgan aynan o'sha madaniy merosga tegishli bo'lgan urf odatlarmi yoki boshqa bir qanaqadir jihatlarni aytib o'zaro fikr almashinasiz. Turizm keyingi moddasi turizm mezbon mamlakatlar va jamoalar uchun foydali faoliyatdir. Albatta, turizm bu demak sayyohlar uchun turistik xizmatlarni taklifi orqali mahalliy qabul qiluvchi mamlakatlar tomonidan demak mana shunday xizmatlarni taklifi nazarda tutiladi. Bular esa aynan o'sha qabul qiluvchi davlatlarga, ya'ni mezbon mamlakatlar, jamoalar uchun iqtisodiy jihatdan ham manfaatli bo'ladi va mahalliy aholini ish bilan bandligiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Keyingi modda turistik jarayon ishtirokchilarining majburiyatlari. Albatta, turistik jarayon ishtirokchilari sifatida bir tomondan turistni qaraydigan bo'lsak, ikkinchi tomondan turistik xizmatlarni taklif qiluvchi turistik tashkilotlarni ham aytishimiz mumkin va shu bilan birga davlatda mos bo'lgan davlatda turizm sohasi uchun mas'ul bo'lgan tashkilotlar va ularning faoliyatlaridagi demak majburiyatlarni aks etadi. Turizm huquqi, ya'ni turizmning huquqi bu demak sayohat qilish bo'yicha mavjud bo'lgan haq-huquqlar va sayohatni amalga oshirish jarayonidagi haq-huquqlar haqida ma'lumot berilgan. Turistik sayohat erkinligi. Albatta, turistik sayohat erkinligi bu hamma sayyohlar uchun belgilangan va qanaqadir turistik sayohatlarni amalga oshirishda mahalliy aholini yoki o'sha mezbon davlatning tartib qoidalarini, madaniyatini, barcha jihatlarni hurmat qilish huquqiy me'yorlarda belgilab qo'yilgan. Turizm sohasida ishchilar va tadbirkorlarning huquqlari. Aynan turizm sohasida band bo'lgan xizmat ko'rsatuvchilarning huquqlari haqida fikr yuritilgan va keyingi moddada esa turizmning global axloq kodeksi tamoyillarini amalga oshirish bu demak majburiy qilib belgilangan. Axloq kodeksi aynan o'sha sayohatni amalga oshirish jarayonida ham sayohatni amalga oshiruvchi va sayohatni amalga oshirishda tashkilotchilar tomonidan belgilangan axloq kodekslarga rioya etish nazarda tutilgan. Kodeksda turizm sohasida quyidagi masalalar yuritilgan. Turizmning odamlar va jamiyatlarning o'zaro tushunishi va o'zaro hurmatda qo'shgan hissasi. Turizm biznesi mutaxassislarining majburiyatlari. Turizm huquqi, turistik harakat erkinligi va hokazo yuqorida ham biz sanab o'tdik bularni moddalarini. Turizm individual va jamoaviy o'zini anglashning dvigateli sifatida qaraladi. Barqaror rivojlanish omili, madaniy merosdan foydalanuvchi va yaratuvchi mezbon mamlakatlar va jamoalar uchun foydali faoliyat sifatida yondashiladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak agar, hozirgi kunda zamonaviy turizm industriyasi daromadlarning katta qismini ta'minlovchi ekologik turizm faol rivojlanmoqda. Haqiqatan ham turizm yaxshi rivojlangan davlatlarda turizm sohasi davlat iqtisodiyotida alohida hissa qo'shadigan yirik o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan davlatlarda turizmdan tushadigan daromad yiliga demak bu Jahon sayyohlik tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra hozirgi kunda xalqaro ko'lamda 1,5 trillion dollardan oshadi. Ammo turizm faoliyatini tashkil etish, turistik infratuzilmasi bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash shakllarini takomillashtirilmoqda. Bularga ehtiyoj mavjud. Turizm fanlarining yaxlit fundamental tizimi shakllantirilmoqda. Ularning shakllanishida turizm ekologiyasi, turizm falsafasi va umuman olganda turizmologiya muhim o'rin tutadi. Hozirgi kunda shuni ta'kidlab o'tishimiz mumkinki, demak zamonaviy ekologik ta'lim tizimi haqida so'z borgan edi va maktablarda albatta bunga alohida yondashuvda fanlar tarkibida mavzular sifatida kiritilgan va oliy ta'lim muassasalari qatorida ham bu masala alohida hozirgi kunda global ahamiyatga ega bo'lgan mavzulardan biri hisoblanadi va Buxoro davlat universiteti
ham 2024-yilda aynan o'sha demak Green Metrics reytingi, xalqaro reytingda 447-o'rinda demak reytingda o'ringa ega bo'ldi va bu reyting aynan o'sha yashil ta'lim tizimi, qo'shtirnoqda yashil ta'lim tizimini joriy etishda asoslangan bo'ladi. Ya'ni masalan ta'lim tizimini shakllantirish jarayonida tashkiliy masalalarda masalan deylikki suvdan foydalanishda yoki elektr energiya ta'minotida yoki chiqindilarni qayta ishlash, ekologik zararlarni minimallashtirish, atrof muhitda yashil hududlarni kengaytirish, auditoriyalarda, jihozlanishida, universitet hududida shakllantirilishda yashil hududlarni, yashillik elementlarini, shu bilan birga fanlar doirasida, fakultetlarda fanlar doirasida aynan o'sha yashil ekologik yondashuvlar, masalan yashil iqtisodiyot yoki shunga o'xshagan yondashuvlarda yo'nalishlarni shakllantirish asosiy demak talab me'yorlarga asoslangan holatda mana shu me'yorlar mavjud va shu me'yorlarga asoslangan holatda bugungi kunda Buxoro davlat universiteti demak aynan o'sha xalqaro Green Metrics reytingida 447-o'rinda yaxshi yuqori o'ringa o'rin olgan va bu demak xalqaro ko'lamda Buxoro davlat universitetining nufuzini oshiradi. Bugungi mavzumiz bo'yicha ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan asosiy demak ma'lumotlarimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.